Qayerda bo'lmaylik, hamisha hushyorlikni unutmaslik darkor. Ayniqsa transport vositalari harakatlanayotgan yo'llarda bu talabni ikki karraga ortirish zarur. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi xizmat hududida joriy yilning shu kuniga qadar 3 ta ayanchli baxtsiz hodisa sodir bo'lgan. Ulardan ikkitasida voyaga yetmagan shaxslar nazoratsiz qoldirilishi oqibatida vagonlar ustida chiqqanda tok urgan bo'lsa, bitta holat temir yo'lda harakatlanish paytida sodir etilgan. Ushbu vaziyatlarda bir nafar shaxs vafot etgan, yana 2 nafar fuqaro nogiron bo'lib qolgan. Bu kabi holatlarni oldini olish uchun avvalo temir yo'l hududida harakatlanish qoidalariga qat'iy amal qilish zarur. Men bu temir yo'ldan bir kunda 2-3 marta o'tib foydalanaman. Ba'zi bir shoshayotgan paytimda amal qilmasligim mumkin, to'g'ri, lekin ba'zida amal qilishga harakat qilaman. Juda ham shoshilib turgan paytimda bir marta jarima olib ko'rganman-da. O'sha o'tish joydan o'tmasdan belgilanmagan joydan o'tganligim sabab jarima olib ko'rganman. Hozir ilojini boricha belgilangan joydan o'tishga harakat qilyapman, chunki ijtimoiy tarmoqlarda kuzatyapman, belgilangan joydan o'tmaganligi sababli qanaqa holatlarga olib kelayotganini. Shu kungacha Andijon hududida 750 nafar shaxs temiryo'l qoidalariga amal qilmagani aniqlandi. Shundan 29 nafari vagonlarda olib kelingan tovar moddiy boyliklarni talon-taroj qilgan bo'lsa, 59 nafari temiryo'l hududida chorva mollarini boqishgan. Yuqoridagi barcha raqamlar xodimlar tomonidan aniqlangan holatlar soni. Tez fursatlarda uzog'imizni yaqin qilishga yordam beradigan yo'lovchi poyezdlarda 3 nafar shaxs chiptasiz yurgani ham aniqlandi. Xodimlarning vazifasi nafaqat bu kabi holatlarni, qolaversa belgilangan manzilga qadar yo'lovchilar xavfsizligini ta'minlash, jamoat tartibini saqlash, huquqbuzarliklarni oldini olishdan iborat. Yo'lovchi poyezdlarda asosan ma'muriy huquqbuzarlik sodir bo'lishi ko'p bo'ladi. Bunda asosan spirtli ichimlik iste'mol qilish, tamaki mahsulot chekish holatlari ko'p uchrab turadi. Bunda bu holat bo'yicha fuqarolarga tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, hududiy transport xavfsizligini ta'minlash bo'linmalari, boshqarmalariga topshirib ketiladi. Kelgan ko'plab mehmonlar ham bir manzildan boshqasiga borish uchun yo'lovchi poyezdlardan foydalanish tabiiy. Yurtimizga beriladigan fikrlar ham aynan shu yerdan boshlanishi mumkin. We are having a very nice trip. Men ayolim bilan yurtingizga Fransiyadan tashrif buyurdim. Shu paytgacha Buxoro, Samarqand, Toshkentga borib, bu yerdagi turli manzillarni aylandik. Hozir esa Andijonga keldik. Tabiiyki, bir hududdan boshqasiga borish uchun uzog'imizni yaqin qiladigan samolyot, taksi yoki temiryo'l poyezd xizmatidan foydalanamiz. Biz poyezdni tanladik. Ko'rsatilayotgan xizmatlar bizga yoqdi. Nafaqat xodimlar, balki xalqingiz ham xushmuomila, mehmondo'st ekan. Mas'uliyat, bilim, tajribani talab qiladigan kasb egalarining jangovar shayligini ta'minlash maqsadida muntazam ravishda xizmat sport mashg'ulotlari, bilim saviyalarini oshirish uchun esa aqlni charxlovchi intellektual tanlovlar o'tkazib kelinmoqda. Bugun Ro'zixon Qobiljon va Akmal Mo'ydinov, Andijon.